Cam Şişeng yapın. Oy ey. Oy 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 ustozlar. Ali rasa gapingiz kelganda ketib qolar ekan da qiziqchi ali gapchini. Xo'p bo'la ustoz assalomu alaykum. Sizdek sizlardagi ustozlarda oldida shunaqangi chiroyli davralarda turish bizga faxr. Rahmat. Tanjoni sog' bo'lsin. Tug'ma Mirzani o'zi tug'ma ismdi o'zi. Xudo bergan. Mirza deb qo'yamiz deganda yo'q. Arshaologa borgan duolari halqa tanilib Mirza bo'ladi. Xudo xolasa bo'lib o'sha ismda o'zida yo'q Mirza tillani o'zida yo'q. Xudo xolasa mana hozirgacha o'sha ismingizni o'zi boqib kelyapti o'g'illaringizgacha. Men aytaman Ulug'bek ham Oybek ham yasha bersanglar bo'ldi. Qolmaydi-ku o'zi boqib beradi familiyani. Shu kirib to'yxonaga kirsanglar bo'ldi. Gapirish ham shart emas. Chiroyli xursand qilib chiqarib yuboradi to'y degasi. Nimaga? Mehnat qilib qo'yganlar ustoz. Tanjoni sog' bo'lsin. Voy sizdaqa bo'lib yurish endi Mirza begamlarning san'atini ko'rib boshqa ish qilaverish kerak deyman-da, chunki bunaqa bo'lish qiyin baribir. Yo bo'lsang shunaqa bo'l deyman. Bo'lmasang boshqa ish qiling deyman-da. Yo'q, baribir o'zingiz kasbingiz o'ziga yoqib, yana aytib-aytib anekdot aytib, yana Mirza begamni bitta narsalarni ko'rganingizdan keyin, "Ha, bunaqa bo'la olmaymiz baribir" deb yana sovis bosh, sovis. Hozir yana ko'chaga chiqsam, sirasi yana o'sha O'tkirbek, O'tkirbek maylini o'zimiz gogoda yaxshi kino yo'qmikin kulamiz. Yaxshi bir latifa aytadigan, kuldiradigan odam yo'qmikin deb yuramiz-ku, ba'zan shunaqa bo'ladi. Endi agar Jamshid bilan o'tirgan davra bo'lsa, Jamshid o'sha ustoz ku. Ko'p ko'p joylarda tabib. Nima bilan? Yo. Endi uyam ustozdan. Ustozdan. Nima? Qaysi ma'noda? Haliga mana odobimni aytmaysizmi? Kamtarligim oilamiz shunaqa. Endi ko'p gapirishim. Tug'ilibsan. Ko'p gapirishim bu Shukur akamdan. Anaqaligim bu vodiyligimdan tursa uzoqdan bittasi. Iplosligingiz kimdan? Uka iplosligingiz degan ekan. Iplosligim o'rtoqlarimdan bo'lsa kerak. Ustoz, tanjoni hisobisiz. Sizni yaxshi ko'raman. Haliga to'yga borgandagi voqealar, san'atkorlar bor joyga beginalar kirishni yaxshi ko'raveradi. Artislar o'tirib, yop, artislar o'tirib, yop. Artislar o'tiradigan joyga kirgisi kelaveradi hamma. To'yda emas. Biron bir oshxonaga borib ovqat yesangiz, padnisni boshqa ofitsiant top keladi, nonni boshqa sop keladi, qarab ketaveradi. Taom boshqasi, oxiridagi hammasi yig'ilib suratga tushadi. Eng yomoni haliginaqalar kirib qolishi. Bitta kiruvda hammamiz o'tiruvdik. Hormanglar, jimslar. Oho, artistlar va jimslar. U bilmay kirib qoldi-yu, lekin aroqda kayfi ham bor. Xo'p, o'tiringlar chiqing. Ismim Erkinjon-da. Qattiq uraman yigitlar. Shu men urdim nima, poyiz urdi nima bir xil. Ashu 100 dollar pul mahallani boshida tushib qolsa erkinligini bilsa bo'ldi, birov tegmaydi. Oylab turadi. Diyodi, mana shu bo'lsa kerak eng zo'ri dedim. 100-yuzdagi nurni qarang aka dedim. Nur pur yo'q. Hamma joy shiram. Aka dedim, nurni qarang, to'yni boshi oxirigacha billa bo'lamiz deb turdim. Uka skripka turinglar mana men bunaqa bilasanmi yana o'rgatyapti haliginaqa u skripkachi bola bo'lsa aka qo'yvoring kim bitta aka shunday kirdida ko'rib qoldi hey nokkalar dedi ol kosalarni artistlarni asabiga tegma ol kosalarni deb chiqib ketuvdi xijolat bo'lib qoldi haligi bola di qara bizga qarab xolamni o'g'li bitta shuni haddi sig'adi kosalar yig'ishdi ketib qoldiga. Mana shu yetigacha banan pochoq 8 ta kosa. Endi o'sha yerda xijolat bo'ldim deb bir risk qilib ko'raman dedim-da. Aka men baklashga desam kosalar otib yuborib, "Ey, o'zi bitta artist bo'lsalaring, deb bersa-chi?" dedim-da bir risk qilib ko'rdim. Olib chiqib ketib turdi. Aka men baklashga desam, "Bu yoqqa qo'y." dedi-da. Butilkani desam, "Bu yoqqa qo'y." dedi. Salfetkalar cho'mchagingga sol dedi. Vücudu musur olup çıkıp gitti deliğe de. Tancani sağ olasın ustaz.